2018 ming o'n yilning to'rtinchi avgust kuni soat yigirma biru o'nlarda mirobod tumani taras shevchenko ko'chasida joylashgan ichki ishlar vazirligiga qarashli post patrul xizmati va jamoat tartibini saqlash bosh boshqarmasi binosining 2 qavatidagi o'z xizmat xonasida mazkur boshqarma boshlig'i dilshod akramovning murdasi qotillik alomatlari bilan topilgan ushbu holat yuzasidan toshkent shahar prokuraturasi tomonidan jinoyat kodeksining 97 moddasi 2 qismi j bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda